yurtimizda yana bir bayram 1 oktyabr o'qituvchi va murabbiylar kuni yaqinlashmoqda bugun ushbu soha vakillariga e'tibor g'amxo'rlik yuqori darajada nafaqat moddiy va ma'naviy qo'llab quvvatlash balki ularning munosib sharoitlarda mehnat qilishi uchun ta'limning barcha bo'g'inlarida alohida urg'u qaratilmoqda bayram arafasida mamlakatimizning turli hududlarida yangidan qurilgan maktabgacha ta'lim tashkilotlari umumta'lim maktablari madaniy maishiy inshootlar foydalanishga topshirilyapti viloyatning chinoz tumanida 16 sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotining foydalanishga topshirilishi birlik mahalla ahli uchun haqiqiy bayram tuhfasi bo'ldi ana shu munosabat bilan o'tkazilgan tadbirda qayd etilishicha bugun tumanda 3-7 yoshli bolalar soni 10655 nafarni tashkil etib yil boshidan buyon qamrov hajmi qarib 10% foizga 56% olti foizdan oltmish foizga yetkazilgan joriy yilning o'zida bitta davlat 35 ta oilaviy nodavlat maktabgacha ta'lim tashkiloti ochilgan bugun tumanda 72 ta maktabgacha ta'lim tashkiloti faoliyat yuritayotgan bo'lib ularning yigirma beshtasi davlat qirq yettitasi nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlaridir mazkur bog'cha ham pudrat tashkiloti tomonidan milliy va zamonaviy arxitektura andozalari asosida barpo etildi unda bolalarni aqliy va jismoniy rivojlanish uchun zarur bo'lgan barcha sharoitlar yaratildi Chinoz tumanida 150 o'rinli bog'cha bitqizildi bu obyektimizni umumiy qiymati 3 milliard so'mdan iborat alohida isitish tizimi o'rnatildi elektr ta'minoti uzilish bo'lmasligi uchun alohida transformator o'rnatildi ota onalar bog'chadagi qulayliklar bilan yaqindan tanishdilar jajji bolalar o'zlarining iqtidorlarini namoyish etishdi ular ijrosida yangragan kuy qo'shiqlar raqslar tadbirga o'zgacha fayz kiritdi bog'cha yoshidagi bolalarimiz shu bog'chani orzu qilardi qo'shni mahallalarga olib borib bog'chaga berardik bolalarimizni mana endi hammasi o'zimizda bor mahallamiz ahli bundan juda xursand nechta yoshlarimiz ish bilan band bo'ldi qayd etilishicha tumanda yil oxirigacha yana bitta davlat va 5 ta oilaviy nodavlat maktabgacha ta'lim tashkiloti o'z faoliyatini boshlaydi maktablar qoshida qisqa muddatli majburiy <laughs> guruhlar <laughs> tashkil <laughs> qilinadi qamrov hajmi 73% ga yetkaziladi